So'nggi 7-8 yilda poytaxtda shu jumladan Yunusobodda o'zgarishlar bo'ldi. Masalan, oxirgi yillarda tumanga 1 milyard 700 milyon dollar xorijiy investitsiya kiritildi. Korxona, savdo va xizmat ko'rsatish obyektlari 3,5 ming taga, ish o'rinlari 20 ming taga ko'paydi. Tumanda 6 ming xonadonli yangi uy-joylar qurildi. 8 ming ta yangi o'quvchi o'rni tashkil qilindi, 3 ta yangi oligoh ochildi. Xususiy bog'cha, maktab va shifoxonalar soni bo'yicha ham Yunusobod poytaxtdagi yetakchi tumanlardan biriga aylandi. Lekin Yunusobodning chekka qismi bilan markaziy qismidagi mahalla o'rtasidagi farq juda katta. Ya'ni aholi daromadi va yaratilgan sharoit bo'yicha tuman ikkiga bo'linib qolgan. Tadbirkorlar kredit olmasdan yaratgan ish o'rinlarini 56% tumanning 10 mahallasiga to'g'ri keladi. Ular markazda joylashgani uchun investitsiya hech kimni yordamisiz kiritayapti. Oilalar daromadi ancha yuqori. Chekkadagi Sobirobod, Sevinch, Yunusota, Husnobod mahallalarida ishsizlik yuqori. Xiyobon Tepa, Firdavusi va Mehnatobod mahallalarida chet elga ketganlar juda ko'p. Jon boshiga daromadni hisoblash kerak. Shu bois Yunusoboddagi 6 bankning 9 filiali hozirda mijozni faqat hisob raqamiga xizmat ko'rsatuvchi emas, balki o'zini yirik mijozlarini tumanning 64 mahallasiga bog'lab beruvchi ko'prik bo'ladi. Endi mijozlar ish o'rnini yaratgandan keyin banklar kredit foizini tushirib boradi.